Assalomu alaykum, Ulon market obunachilari. Bugungi ishlarimiz qizg'in avjida. Endi 10 metrli 95%, 120 gramm. Hop. Vokzalga beryapmiz, akalar. Двойной tikib beryapmiz. Ikki qator yurgizib. Judayam polvondan. Gazonlarimiz bor, akalar. Shlankalar kelgan, оптом narxlarda kiloga beramiz. Yo'q, suyni gullarimiz bor. Zo'r расцветка laridan salafanlar, matlar bizda arzon. В общем, 45 ming kvadrati 42 ming qilib beryapmiz. Lilla o'nimlarimiz bor, o'ta go'zal assortimenti bor. 4, 3,5, 3, 4, 3,5, 3 makalash salafanlarimiz bor, akalar, kelaverasizlar yoppasiga. Xitoy o'nimlar расцветка lari zo'r, nihoyatda yangi gullardan kelgan, Xitoy gullaridan. Laminat salafanlarimiz 230 mingdan оптом ga kelaverasizlar, akalar. Bu yoqlari 2,5, 1,5, 2 размер li o'nimlar. Hammanglar Ulon marketga kutib olamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.